تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري. لأن يؤدب الرجل ولده خير أن يتصدق بصاع. Payg'ambarimiz aytadilar, bir so'ni, ya'ni bir so' xurmoni sadaqa qilgandan ko'ra kishi o'zining bolasini odobli qilgani yaxshi. Pul topib pul bilan sadaqa qilgani ham yaxshi, ammo bolangga odobni ta'lim bersang, mana shu narsa bo'yiga mehnat qilib pul topgan, sarflagan pulingdan ko'ra afzalroq bo'ladi. O'z ahlini, namozga buyurgan kishining rizqini Alloh azza va jalla o'zini zimmasiga olgan. Qaytaramiz. O'zini oilasini namozga buyurgan kishining rizqini Alloh azza va jalla o'zining zimmasiga olgan. Biz payg'ambarimizning sunnatini o'rganishlikka va u zot olib kelgan narsani qabul qilishlikka buyurilganmiz. Astaydu billah. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Payg'ambar dedi Alloh taolo, o'zi sizlarga ato etgan narsani olinglar, u zot sizlarni qaytargan narsadan qaytinglar. Qarang, agar biz oilaviy hayotimizda Alloh azza va jallani aytganini qilib, payg'ambarimizning sunnatiga ergashsak, nima bor bizga? Alloh taolo aytayapti: وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Mana boyagi oyatni davomi. Ahlingizni namoz o'qishga buyuring va o'zingiz ham chidamli bo'ling. Biz sizdan rizq so'ramasmiz. O'zimiz sizga rizq berurmiz. Namoz o'qi, oilangni buyur, sabrli bo'l. Men sendan rizq so'ramayman banda, men beraman rizqni, deyapti. Shu bolalaringiz hammasi namozga, besh mahal namozga bir mustahkam turib olsin-da, uyingizga kelayotgan rizqni barakotli bo'lganligini sezasiz. Siz 6 soatdan 12 8 soat ishlayapsiz, ko'proq pul topkalarmikin men deb. Uyda bolalar benamoz, xotin benamoz. Men rizq so'ramayman, deyapti Alloh. Rizqni men beraman, deyapti. Ulamolar aytadi, oilasini namozga buyurgan kishining rizqini, uning oilasining rizqini Alloh taolo o'zini zimmasiga olgan. Endi domla hozir sezon bo'lib qoldida. Hozir bir yig'im terim yo bo'lsam, shu kuzgi sezonda olib qolishimiz kerak, bir ishimiz ko'p, mavsum kelib qoldi. Shu bolalarimni ko'chirib yuribman-ku. Birodar, sen boquvchi emassan. Sen o'zing ham boquvchisan. Sen boquvchi emassan. Sen özing ham aslida boquvchisan. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.